Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz sizlar bilan bugun pul va banklar fanidan navbatdagi mavzuni havola etamiz. Mavzu mavzusi inflyatsiya va pulni barqarorlashtirish mavzusiga bag'ishlangan bo'lib, mavzuning asosiy maqsadi inflyatsiya, inflyatsiyaning turlari, inflyatsiyaning shakllari, inflyatsiyani oldini olish oqibatlari hamda pulni barqarorlashtirish pul barqarorligi mavzusi maqsad qilib olinib, mavzuni maqsaddan kelib chiqqan holda quyidagi rejani tuzib, shu asosida o'zimizni oldimizga vazifa qilib olib, mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Demak, mavzudan kelib chiqqan holda birinchi rejada inflyatsiya tushunchasining mazmuni va inflyatsiyaning turlari birinchi rejada berilgan. Ikkinchisida inflyatsiyaning mazmuni va uning vujudga kelish sabablari. Uchinchi, inflyatsiyaning namoyish bo'lish shakllari hamda to'rtinchi, inflyatsiyaning turlari. Ya'ni talab inflyatsiyasi hamda taklif inflyatsiyalariga alohida to'xtalib o'tamiz. Hamda 5-chi rejamizda inflyatsiya darajasini ifodalash ko'rsatkichlari yoritilgan bo'lib, mavzudan kelib chiqqan holda yuqoridagi reja asosida mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Mavzuni yoritish uchun bir necha adabiyotlar, o'quv qo'llanmalar, iqtisodiy statistik ma'lumotlarni o'rganish asosida shularni ichidan tanlab olib, quyidagi jadval, sxema hamda grafiklarni sizlarga havola etamiz va mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Demak, inflyatsiya degan so'z o'zi nima degan ma'noni bildiradi? Inflyatsiya asl ma'nosi latincha inflatio so'zidan olingan bo'lib, ish, bo'rtish, ko'pchish degan ma'noni anglatadi. Ya'ni ijtimoiy ishlab chiqarish rivojlanishida yuzaga keluvchi disporsiyalar sababli tovarlar, xizmatlar bahosining umumiy yoki to'xtovsiz natijasida pul muomalasi qonunining buzilishi va pul birligining qadrsizlanishiga inflyatsiya deb aytiladi. Inflyatsiyaning asosiy sababi bu xalq xo'jaligining turli sohalari o'rtasida vujudga kelgan nomutanosiblik natijasida vujudga keladi. Ya'ni jamg'arma va iste'molchi o'rtasidagi talab va taklif o'rtasidagi muvozanatning buzilishi natijasida vujudga keladi. Davlatning daromadlarida xarajatlarni ortishidagi nomutanosiblik natijasida vujudga keladi. Hamda muomaladagi pul massasi va xo'jaliklarning naqd pulga bo'lgan talab o'rtasidagi nomutanosibliklardan iborat hisoblanadi. Demak, bu demak inflyatsiyani shu vujudga kelish ko'rinishlari yuqoridagi slayddan ko'rinib turibdi. Xo'p, biz navbatdagi slaydda asosan inflyatsiyaning ichki hamda tashqi omillari o'rtasidagi farqlarni ko'rib chiqamiz. Mana birinchisi inflyatsiyaning ichki omillari aks ettirilgan, ikkinchisi esa inflyatsiyaning tashqi omillari aks ettirilgan. Demak, inflyatsiyaning ichki omillariga monetar siyosat hamda xo'jalik faoliyati tushuniladi. Inflyatsiyaning tashqi omillariga esa jahon iqtisodiyotidagi krizisning ta'siri natijasida, davlatning valyuta siyosatini o'zgarishi natijasida, davlatning boshqa davlatlar bilan tashqi iqtisodiy faoliyat o'rtasidagi munosabatlarning buzilishi natijasida inflyatsiyaning tashqi omillari kelib chiqadi. Demak, inflyatsiyaning ichki hamda inflyatsiyaning tashqi omillari yuqoridagi slaydda aks ettirilib turibdi. Demak, ularga talabalar, hurmatli talabalar, e'tibor qaratinglar. Demak, ichki omillar monetar siyosat hamda xo'jalik faoliyati. Demak, inflyatsiyaning tashqi omillar, demak, jahon iqtisodiyotidagi krizis, davlatning valyuta siyosati hamda davlatning boshqa davlatlar bilan
tashqi iqtisodiy munosabatlar o'rtasidagi munosabatni buzilishi hisoblanadi. Xo'p, inflyatsiya quyidagi shakllarda namoyon bo'lishi quyidagi navbatdagi slaydda aks ettirilgan. Mana 3 ta shakli berilgan, namoyon bo'lish shakllari aks ettirilgan. Demak, birinchi shakli tovar va xizmatlar bahosining uzluksiz tartibsiz oshib borishi natijasida pulning qadrsizlanishi, uni sotib olish qobiliyatini tushib ketishi natijasida birinchi shakli uchta keladi. Demak, to'xtovsiz tovar va xizmatlar bahosi tartibsiz holatda ortib borishi natijasida vujudga keladi. Ikkinchi omil esa chet el valyutalarga mablag'larni milliy valyuta kursining tushib ketishi. Demak, chet el valyutasiga nisbatan har bir davlatni qaysi davlat bo'lishidan qat'i nazar o'zini milliy valyuta kursining tushib ketishi natijasida demak keyingi shakli namoyon bo'ladi. Navbatdagisi 3-chi shakli esa milliy pul birligida oltin narxining oshib borishi va boshqalar ta'siri natijasida demak navbatdagi shakli namoyon bo'ladi. Inflyatsiyaning asosan 3-ta katta turini hurmatli talabalar e'tibor qaratinglar. Üçte katta türünü o'rganamiz. Mana birinchi turi demek sudlanuvchi inflyatsiya hisoblanadi. Bu har qanday rivojlanayotgan yoki rivojlanishdagi davlatlarda ham bo'lishi mumkin. Rivojlangan davlatlarda ham bo'lishi mumkin sudlanuvchi inflyatsiya. Yillik foiz miqdori 8, 10, 12 foizga qadar inflyatsiya miqdori foiz hisobda to'g'ri keladi. Bu yillik miqdor hisoblanadi. Bu sudralovchi inflyatsiya hisoblanadi. Keyingi esa shiddatli inflyatsiya, Bu ikkinchi bosqich hisoblanadi. Ayniqsa yangi rivojlanayotgan davlatlar uchun mos bo'ladi bu. Yangi rivojlanayotgan yoki bu ko'rinishda shiddatli inflyatsiyada yillik foiz miqdori 20%dan yuqori 200%gacha ortib ketishi mumkin bu yillik foiz miqdori. Shuning uchun shiddatli inflyatsiya deb aytiladi. Endi 3-chi bu turi eng og'ir hisoblanadi. Bu giperinflyatsiya hisoblanadi. Giperinflyatsiya. Qoloq davlatlar uchun yoki rivojlanish past bo'lgan davlatlar uchun mos bo'lgan bu shart turi hisoblanib giperinflyatsiya deyiladi. Foiz miqdori 200%dan yuqori hattoki 1000%ga qadar ortib borishi mumkin. Bu yillik foiz miqdori to'g'ri keladi. Demak, inflyatsiyaning asosan 3-ta turi mavjud ekan, sudraluvchi, shiddatli hamda giperinflyatsiya turlaridan iborat hisoblanadi. Xo'p. Navbatdagi slaydda yuqoridagi slaydlardan kelib chiqqan holda inflyatsiyaning ikkita katta turini biz sizlar bilan o'rganamiz. Talab inflyatsiyasi hamda ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan inflyatsiya hisoblanadi. Demak, talab inflyatsiyasi hamda ishlab chiqarish bilan bog'liq inflyatsiya. Xo'p, bular o'rtasida qanday farq bor va nima bilan farqlanadi? Demak, talab inflyatsiyasi, inflyatsiyaning bu an'anaviy turi talab oshib ketganda sodir bo'ladi yoki vujudga keladi. Ya'ni mahsulotga bo'lgan talab, ish va xizmatlarga bo'lgan talab, tovarlarga bo'lgan talab oshishi natijasida bu talab inflyatsiya vujudga keladi. Ya'ni ishlab chiqarish sohasi aholining talabini to'la qondira olmaydi. Taklifga nisbatan talab oshib boradi. Natijada tovarlar bahosi o'sadi, kam miqdordagi tovarlarga ko'p pul massasi to'g'ri keladi. Demak, pul massasi bozorda juda katta yuqori oshib ketadi. Shuning natijasida demak, talab inflyatsiyasi juda keladi. Ikkinchisi esa ishlab chiqarish bilan bog'liq inflyatsiya. Bu demak, har xil jarayonlar va tarkibiy o'zgarishlar natijasida mehnat unumdorligining pasayishi natijasida, ko'rdingizlar, mehnat unumdorligining pasayishi natijasida mahsulot ishlab chiqarishga ketgan xarajatlar ortib boradi. Ayniqsa bu qishloq xo'jaligida yaqqol ko'rinishi mumkin.
Ya'ni sanoatda ishlab chiqarilgan mahsulotlarga nisbatan qishloq xo'jaligida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning tannarxi tezlik bilan ortib boradi. Demak, sanoatda misol uchun qishloq xo'jaligi misolida mineral o'g'itlarni misol keltiradigan bo'lsak, xomashyo materiallarida, demak, qishloq xo'jaligi uchun zarur bo'lgan mahsulotlar. Qishloq xo'jaligida yetishtirilayotgan mahsulotlarning turidan kelib chiqqan holda ularni sotib olish holati yuqori bo'lganligi sababli xomashyo materiallarda tannar ortib boradi. Bu demak, ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan inflyatsiya turi hisoblanadi. Demak, asosan ularni talab hamda ishlab chiqarish bilan bog'liq inflyatsiyasi bu bozor munosabatlarining kelib chiqqan holda talab va taklif asosida vujudga keladi. Biz yuqoridagi mavzuni o'rganishda demak, bir necha adabiyotlar, qo'llanmalar, statistik ma'lumotlarni tahlil qildik va o'rganishga harakat qildik. Hurmatli talabalar, mavzuni o'rganish natijasida mavzuga oid savollar mana keltirilgan. Shu savollarga javob topishga harakat qilinglar. Tushunmovchiliklar bo'lsa, bizga yo'llashingiz mumkin. Mana demak, birinchi savol, demak, inflyatsiyaning iqtisodiy ma'nosi yuzaga kelish sabablarini birma-bir alohida sanab aytib ko'rsatib berasiz. Keyingisi inflyatsiyaning qanday turlari, talab va taklif inflyatsiya hamda inflyatsiyani keltirib chiqarish omillari to'g'risida hamda inflyatsiyaning ijtimoiy-iqtisodiy omillari to'g'risida hamda oxirgi savolimiz inflyatsiya va ishsizlik o'rtasidagi o'zaro bog'liqligi mavjudligi to'g'risida savollar yoritilgan. Yuqoridagi savollar asosida biz manzilimizga sizlarga talab takliflaringiz bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'lsa, bizni manzilimizga yuborishingiz mumkin. Hurmatli talabalar, kelgusi darsga uchrashguncha salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.